Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum, hörmətli izləyicilər. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımızı kövrüşünlərini qorçadıqımız mən Abdullah Yalqın. Qadirli izləyicilərimiz, bu gün 2023-cü ilin 5-ci martı, yüksənbə, hər yüksənbə günu atdığəndə bir həftə cəryanında olub ötən beynə xalqara vəziyyəti, xalqarədəki mühüm xəbərlər olsun və ya ki vətənimiz Şərq Türküstanına münasibətli xəbərlər olsun. Bunları qısqı bir analiz qan şəkildə huzurunu sunub gəliyatamız. u haqda bu hafta jaryondagi e, ng muhim xabarlarnigi mavzularga ko'z yugurtib o'taylik e, bayden xitoy russiyani qurol bilan ta'minlagan taqdirda iyg'ir e embargo yurgizg'anliini bildirdi mavzuli xabarimiz bo'ldi shunda tashkilotlar birligi hayitini malayshiya ziyorati davom qilmoqda mavzuli xabarimiz va hindiston taaorda chiqqan turkiston islom partiyasi xitoya xitoyga qarshi hamkorlikqa chaqirdi mavzuli xabarimiz va kanada hukumati tiktok ishlatishni chaklidi mavzuli xabarimiz shundala Amerika hukumati amerika hukumati amerika hukumat organlariga tik tok chaklimizni ijro qilishi uchun o'ttiz kun muhlat bardi mavzuli xabarimiz yevropa parlamenti tik tokni chaklidibuaa tik tokka nisbatan bir jazo yomg'ir yog'di desak ham bo'ladi xitoy virusining xitoy tajribaxonasidan chiqqanligia doir yakun chiqarildi mavzuli xabarimiz və Kanc Palatası Xitay virusu münasibətlik uçurları elan qediş lohisini təsdiqlədi. Məhzlı xəbərimiz. Şunaqla Şərq Türkistandakı məcburi amgak davamlaşmaqda. Məhzlı xəbərimiz bildim və Yaponiya ilə Yeni Zelandiya Xitay qarşı həmkarlığın gücləytdi. Məhzlı xəbərimiz. Və Arfiya Ali Yaponiya Liberal Demokratlar Partiyasından qayıdı namizədliyi görürsüldi. Məhzlı xəbərimiz. Amerika özə şirkətlərinin Xitaydagi ticaretini kenar yetişecek... ...çekli mi koydu? ...mauzuluk haberimiz. Yapı ne? Hıtay'ın Hindistan'ın okyanusundaki nüfuzluğu... ...karşı mutabiyat gelişimini... ...tastıklı diye mauzuluk. Yani bu haberle bu hafta... ...yani en ıı, müşim... ...küntartıptaki haberle... Iı, ...idi. Bunu inşallah... Iı, ...tefsirli huzuruna sunup ötümüz. Kınamsa birinci haberden... ...başlayıp geçsek. Iı, Biden, Hıtay xitoy rossiyani qoral bilan ta'minlagan taqdirda og'ir embargo bildirdi. albatta rossiya ukraina urushi sababli uzun uzundanbuyon xitoynin rossiyani keyingi ihganligiga munosibatlik xabarlar analizlar chiqib turyottidi har haftadagi muhim xabarimizdami bunini munosibatlik bir xabar chiqib turyatidi hammalarga ma'lum bo'lgandek bu shuning jumlasidan bo'lgan bir xabar amerika prezidenti Joe Biden xitoyning e, ukrainadagi urush uchun rossiyani ajallik qurollar bilan qorallar bilan ta'minlashiga aloqador muxbirlarning savollariga javob berib o'zining e, buni mo'lcharlaganligini an xitoyning shundoq qilishini mo'lchallaganligini ammo bundaq ta'minlash bo'lgan taqdirda agar xitoy rossiyani rasmiy ajallik qurollar bilan ta'minlagan taqdirda xitoyga iyg'ir embargolar bilan javob qaytirdiganligini qaytbildirdi hammamizga ma'lum esimizda bo'lsa o'tgan e, hafta e, antonio bilinkimi e, bu masalani muhim tilga Ya'ni chunki xitoy burundan tatib boshqa tiptiki shaklda boshqa shaklda xitoyga yordam beryottii buni biz bilamiz bun hozirmaida de, e, ogohlantirdi deb buni degan edi Amerika Prezidenti Joe Biden Ukrayna uruşu üstü tutulup, 2022-2024 fevraldan beri Rusya'ya karşı uruş kılıp atan Ukrayna'a hazır ki F-16 uruş ayırıp lanını bir işin yokluğunu bildirdi. Biz bütün Amerika ve onun iştipaktaşları yavar bazı ki nurgun her hıl tipteki bir vatımız növette F-16'ki ihtiyacı yok dedi. ABC News kanalından sohbet programması da Biden'dan Ukrayna Prezidenti Volodymyr Zelenski'nin <coughs> vlodimir zelenskiynin f o'n olti kurashchi talab qilganligi haqida savol so'raldi bu savolga javoban biz navbatda harbiy mutaxassislar generallarninki maslahati bilan ish qilyapmiz butun har xil tupdagi qurollarni beryapmiz ukrainaga navbatda f o'n olti kerak emas ehtiyoj emas buni agar kerak bo'lsa oldimizdagi kunlarda buni yana harbiy xodimlarninki maslahati bilan ish qilamiz degan shaklda de. javob oldi xo'sh yana bir xabarimizga kelsak tashkilotlar birligi hayitini malayshiya ziyorati davom qilmoqda mavzuli xabarimiz qadrli ko'rimalarimiz de hafta ichidagi har kunlik xabarimizni tugudak e, buni e, butunlay bu tashkilotlar birligining xalqaro shar turkiston tashkilotlar birligining malaysh yigirma beshinchi fevraldan boshlab başlayan bu ziyaretten tefsili haberlerini kündüdük de kündülük haberimizde huzurumada buluvatıdım. E, ee, ziyareti naiti ciddi şekilde her günü nurgun programla bilen devam kılıvatıdım. Kıskı bir şekilde e, huzurumla sunup ötümüz. Ee, reis, Halkara Şarptuk'tan Teşkilatlar Birliği Reisi Hidayetullah Oğuzhan bu hayatın açıda. Şu boshchiligida e, tashqi qishiloqi masuli main rais nurmuhammad majid turkiston yevropa tashqi ishlar mas'uli Nijat turg'un va tashkilotlar birligi bosh kotibi abdurashid aminaji qatorlilarda tarkib topqan e, hay'at ziyoratini malaysiyada hi ham davom qilyoadi e, 26. fevral malaysiya tashqi ishlar minister, ministrini tinchlik o'rnatish va islom dushmanligiga qarshi kurash qilishdiki alohida vakili abduruzaq ya'ni doktor abduruzaq Ahmet bilen görüştü ve kündertti ki meselelerini müzakir kıldı bu körüştü. Şunlu akıllı İslam Hemkarlık Teşkilatı İnsan Hakları Komitinin Reisi ve Malayşya Teşkilatı Ministerliği Afganistan Alahidi Vekili Doktor Ahmet Azzam bilen körüştü. Ve e, Malaysia, Malaysia Başministerlik tarafından Kuala Lumpur'da ötküsülügen Başminister Enver İbrahim ve Taşkışlar Ministeri Zambri Abdülkadir, Qadir kaysi ministerler, devletlerinin ki e, baş elçileri, şunaqla bütün dünyadan gələn amavi təşkilatların rəhbərləri qatnaşdığı xalqara İslam düşmənliyi münbiri yığınığına Xalqara Şərq Türküstan təşkilatları birlikə heyətim obiyə qatnışib Baş nazir Anwar İbrahim ilə görüşdü və bu yığında həm Şərq Türküstandakı məsələlər mövzu gündərtibə e, kəltirildi. Şunaqla 28 fevral Malayziyadakı müşim aqlər ambiri və iqtidarlılıqların tərbiyələşdirmə təşkilatı bolğan malaysiyani raisi jofitrijoa ziyorat qilib uni bilan ko'rishib sharq turkiston masalasi albatta butun ko'risishlarda sharq turkistonniki hozirgi irqiy qirg'inchilik jinoyat yurgizayotgan xitayniki nimalarni qiliyotganli har bir ko'rishlarda doklat maxsus tayyorlangan doklatlar sudeb bu təşkilatlara uyadıkı təşkilat və dövlət orqanlarına. Heyət yana Kuala Lumpurda Malay çadiki ən güclü insanpərverlik yardım təşkilatı olan Yarışarı tinçlik burçu təşkilatı GPM-nin rəisi və başquruğu üzvləri ilə görüşdü. Malay çada və xalqarada ünümlük xidmət qılıb atan ACC-nin ACC-nin rəisi doktor Hacı Cəmaləddin, Seylankılıq Yaşıl Fondunun rəisi doktor Suad və xalqara Beytul Muqaddəs İnstitutunun raisi doktor sharif va doktor ayman qatorliqlar bilan ko'rishdi işte. shundoqqila yigirma sakkizinchi fevral yana oldingi asrning saksininchi yillari islom aqidasini taritish uchun qilingan kurashlar ya'ni ma malayshyada islom aqidasini tarqitish uchun qilingan kurashlar tasvirlangan imom nomli filmning tunji qo'yilish murosimi qatnashib chunki bu marosimda malayshyadagi aqambiri nurg'un mutaxassislar ministrlar danlohshlar jurnalistlar sanatkarlar san'atkorlar degandek muhim bir yig'ilish bo'lganligi uchun bu yeqda nurg'un kishilar bilan to'nishib sharq turkiston masalasini u yorda tilg'a ilib tunutishqa bir fursat yoritilgan ekan bu ko'rishlarda bu vatanimizniki Hayat yana Malayziyadagi igilik tikliguchilar tashkiloti may Generasi, may Generasining raisi va mudiriyat azolari bilan E, ko'rishgan hamda o'rtoq malashada qilinmoqchi bo'lgan xizmatlar haqida muzokara qilishgan e, malayshya selangur viloyatini diniy ishlar raisi ishxonasida e, bu ko'rishda e, e, diniy ishlar raisi bilan ko'rishib vatinimizniki e, masla bo'libmi hozir diniy sohadagi yillardan buyon xitoynin qilayotgan jinoyatlari islomni yo'qitish e, islom masjid madrasa bularni yo'qitish butunlay xalqni dinsiz qilish masallarda xitoyning qilayotgan jinoyatlar uhtir va islom dunyosining malayshyaninki islom dunyosidagi kuchli ta'siridan foydalanib buni har doim xalqaro munbar yerlik va xalqaro munbarlarda tilg'a eish masalasi talab qilindi shundaq qilib malayshiyada uyg'ur do'stlik guruppasi qurish uchun parlamentda ilgarki tashkilotlar birligining ilgarki ziyoratlarda ə <laughs> təkidlə keltürülən olmazdı. Tehama güclük təsdiqlənməsi üçün parlamentdə hər kəsis partiyələrin əzadırı ilə məlhakimətdiki və muxal ökdüçü partiyalardan olsun hər birisinki ayırmayırıq görüşlədə bu ə, məsələ təqiq ediləndəmdir. Uyğur dostluq qrupusu quruş. Şunaqla həyətini Malayşiyanın ayəllər ailə və tərəqqiyatı məsul müavin baş naziri Ayman Ətxirahanı ilə görüşüb Şark Türkistan'daki kız ayarlarımızın ki körü atkan e, zulümleri bir yerdeki 3. Mart Malayşya Demokratik Hareket Partisi'nin Şahrizan Cuhan bilen görüştü ve Malayşya Maarif Ministeri Fadhi Sedik bilen görüştü. Ve e, şundakla Malayşya Parlamenti Reisi Başkatipi Abdülhadi Halid bilen görüşüp parlamentte bu görüşlerin hepsi de uygur e, do'stlik guruppasini qurish uchun ulardin bu gruppani qurishga e, yordamcdi bo'lishi buni qo'llashini talab qildik shunoqa bu qatimi ziyoratnig albatta yana davom qilyapdi bu Yani ya'na malayshiyada tuati bir sharq turkiston davosini u yerda kuchli kun tartibga keltirilishi uchun bu parlamentniki e, surat malayshiyada uyg'ur malayshya munosabatlar tashkiloti qisqartirmsi umro rasmiy qurilib bu yerda echilish yig'inishu tashkilotnin qurilib malayziyada qanaq faoliyatlarni olib borhaqida echilish marosimi o'tkazilib sharq turkiston uchun xizmat qildgan uyg'ur malayshiya munosabatlari nomida tashkiloti nomida bu tashkilot qurildi albatta xalqimizga e, nur'un xayrlik ishlog'i vasili bo'lishiga tilakdoshimiz hayatning ziyorati davom qilyotti a go'zal natijalar bilan qaytishiga tilakdoshmiz xo'sh yana bir xabarimizga kelsak hindiston tarat qudii turkiston islom partiyasi xitoyga qarshi hamkorlikka chaqirdi mavzuli xabarimiz bu hafta ichidagi eng muhim xabarlarning biri albatta bu hindiston vaqti kelsa yigirmainchi fevral turkiston islom partiyasining Sharq turkiston masalasida xitoyga qarshi hindiston hukumatidan Yardam sorğanlıq haqqında xəbər elan qıldı. Xəbərdə qeyd olunmuşdur ki, Turkistan İslam Partiyası müavin Əmir Əbdüssalam yüngünlü mərkəzi İngiliyada turişlik terrorluq qarışdırış İslamiy teologiya mərkəzinin ziyarətini qəbul edən olub. O, Hindistan ilə Şərq Turkistanının tarixi qoşundorçılıq münasibətini tilgiləb, Xitay rejiminə qarşı Galvan vadisi və Arunachal Pradeshdə zəhmərlikdə gün sürü çəkdiyini eşidətqanlığını bildirgan. va hindistonni hushyor bo'lishga chaqirib xitoy fursat topsala o'zining ta'sir kuchini oshirib ba'zi chegara rayonlarni o'ziga qo'shib elish ehtimolligi bor bu nuqtada aytganda hindiston hukumati xitoy tajavulrda qutulishni qo'shindorchilika rioya qiladigan bir qo'shni davlatni orzu qilidi deb o'ylaymiz deb javob bergan muhbirni savoliga u yana hindiston hukumatiga xitob qilib tibat surgundi hukumatiga g'amxo'rlik qilganga o'xshash hindiston qoşindarlıqimizni etibarga alib sharq turkistan xalqiga har jihatdan yordamda bolishini vatan sizlikda turibotgan uygur xalqiga panahlik berishini umid qilman degan shaklda muxbirning sualiga javob berdi. Albatta bu muxbir bilan bo'lgan suhbat nurg'on masallatilg'e aylandi. Buni xima tafsili hadati ko'rishni xohlag'ichlab albatta torbatlarning kurvali edi. Yəni qıs qıs qısən deyə etməliyim bir indistan tərəf olurdu məcəllik ğul qolqoluq qozğan bir xəbər bu, bu. Kanada hökuməti TikTok işlətişini çəklədi mövzulu xəbərimiz. Yuqur diginimdəki xəbərlə beşilə bu həftə Xitayının bu TikTok şirkətinə əlbəttə biz hər həftədə huzurumuzda bu oluyotdu TikTok məsələsi gündəli xəbərimizdən patpat çıxıb durur oturğon dövlətlə tiktoknig yo'lsizligi sabablik e, axloqsizligi sababli chaklayotiandi bu shirkatni e, o'z davlatlarida de ishshni bu hafta yomg'irdek jazo yog'di desak ham bo'ladi kanadadan boshlaydi kanada, e, kanada hukumati xitoyni TikTok tok adeaii barliq hukumat uskunalarida ishlatishni butunlay chakladi Amerika Avazı'nın haberinde birildi. Kanada hükümeti 27 fevral hükümet tarikatkan barlıq köşmü üstünlerde TikTok detaylarının işlişini çektiği alıqını elan kıldı. Bu garibden Xtay şirketinin sin hem baharlaştı detaylarına bulan künsür küçüğü atı alıq edip analiz kılındı. Haberde kayıt kılınışı baş Minister Justin Trudeau bunun birinci kadem işgeldikini, birinci kadem buluşunu, buluşu mümkünlikini, bunu deyinkin mezkur Xtay detaylarına karşı tekhimi köp hareketlerinden buluşu mümkünlikini etkildi. ya'na hozir chunki barliq hukumat uskunalarida bu birinchi qadam bo'lsa kalgusida xalq deydiu oxirida o'zinin so'zini oxirida parizimcha hukumatnin bu xil o'rinlashtirishi barliq federatsiya xizmatchilariga o'zlarining xizmat telefonida tik tokni hamda ishlatsa bo'lmaydiganqadan bishorat bervdi hamda barliq shirkat va shaxslarni o'z ichiga olgan nurg'un kanadaliklarning o'zlarining barliq solliq ma'lumotlarini bexatarligi ustida qayta o'ylanishiga turtki bo'ladi turtki bo'lishi mumkin degan so'zni ishlatdi so'zda buni ikkinchi uchinchi qadamlarga kelsa balki u davlatda butunlay chaklinishi mumkin hamdi xo'sh ikkinchi bir xabarimizga kelsak masalan bu shu tik tokka munosa bir xabar amirika hukumat organlariniki e, organlarga tik tok chaklimizni ijro qilishi uchun o'ttiz kun muhlat berdi e, hammamizga ma'lum nurg'un shtatlarda ayrim ayrim shtatlarda burun chaklangan chunki har shtatni ayrim qonuni bo'lgan ekan amerikada a buyerda bu xabarda amerika hukumati uxtirish tarqitib hukumat organlarining rasmiy telefonlarida bu abtik tokni ishlatishni cheklash buyrug'ini ijro qilish uchun o'ttiz kun muhdat bogan shtatlar tirishida tik tok abdetalini boshqarayotgan baytan sheriktini xitoy kompartiyasining tik tok abdetai saliq ma'lumotiga erishishiga yo'l qo'yish ehtimolii borlig gumoni e, qo'zg'algandan keyin yai butun bu davlatlardagi xaliqni barliq e, mazmunlarga ma'lumotlarga hammasiga xitoy kompartiyasi rejimi xitoy rejimi bular erishish ehtimoli bu gumon kuchik bo'lganligi uchun o'n uch kun joyidan ma'qullangan

bildirdi. Ee, Ağırlılam, Avrupa'daki TikTok'u boğan cezanı gördü. Avrupa Parlamenti TikTok'u çekildi. Tefsirat Avrupa Parlamenti uçur bir hatarlık endişesi sebeplik. Oğuşaş endişe bütün devletlerde. Ee, bu TikTok'u barlık Avrupa Parlamenti organlarının organları ki, barlık hizmet üstünlerde ...işilişini çekilmiş kararı çıkardı. Fransiya Halkara Radyosu'ndan 2. Mart'taki haberi bu. Avrupa Parlamentosu Raisi Roberta Metsola ve baş katip Alessandro Chicho Chiochet'in kararına asasen 20 Mart'tan başlap 20 Mart. Yani aldığınızda bugün 5 Mart olsa 15 günlük için 20 Mart'tan başlap TikTok ne Avrupa İttifakı'nın barlık kol kompüter yanfun ya ki taht kompüter katarlı hizmet üst günlerde çürüş ve şiddetini çekliyor. Haberde seyşen bir gün keşti Avrupa Parlamenti emeldari, parlamenti yeniliği yartış ve teknikini kollaş baş idaresi, Arkalık 8 milyon artık emeldar ve hizmetçiye mektup verdik. Mektupta parlamentki kompüterlerde TikTok işlediği şeklinde galakı ilan kılınmadan başka, Avrupa İttifakı organlarının hizmetçileri, şundakla yeni sayılanan vekiller, parlamentin yardımcıları namı, şahsi üsküldürdü de TikTok'un üçüncü etkisiyle Yevropa Ittifoqi hokumati oldingi peyshanba kuni o'z xizmathilarinin 15 beshinchi martgacha TikTok tok detalini o'chirib o'tish kerakligini 27 yetti a'zo davlat vakilli davlatga vakillik qiladigan yevropa kengashimi mushnunga o'xshash tadbirlarni qo'llanganliii e'lon qilgan edi xo'sh albatta bu chaklimalarga yomg'irdai yi chaklimalarga xitoynin javobini har xabarimizda degandek xitoy qoqshab bizga adolatsizlik qildi ani qildi buni qildi deb qaqshab o'tirdi qaqshab qoldi qaq faqatlam xo'sh xitoy virusining xitoy tajribaxonisidin chiqqanliqdoir yakun chiqarildi mavzuli xaarmiz amerikaning xitoyda turishli bosh alchisi nikolas burnes xitoyni xitoy virusini manbasi to'g'risida te samimiy bo'lishi kerakligini bildirdi amerikanin xitoydiki bosh alchisi Amerika matbuotlarning xabarida bir federat tekshirish idorasi xodimi xitoyning vuxan bobosi Wuhan shu tajriba xonasi bu virus chiqqandan buyon ko'tarib turyotgan narsa nurg'un gumanlo shu davlatlardiki har qaysi tadqiqotlardami ashadin vuxanda chiqqan bu xitoy virusniki shu tajribaxandin chiqib ketganligi maslasini tiilib yillardan buyon qilayotgan hamda hozir qaytidin o'tiri qo'yii bu masala bu yorda fedratogan isteg'boratdiki bir xodim xitoyning xitoy virusidagi mana shu xitoy virusiningki bu virusning vuhannikia shu virus tajriba tajribaandan kelib chiqqan bo'lishi mumkinligiga doir tadqiqot natijasini dokument qilgandan keyin amerikaning xitoy bosh alchisi nikolas burnis mazkur bayonotini yuqoridagi bayonotni xitoy biroz samimiy bo'lish kerak bu masalada degan bayonotni e'lon qilgan xitoy bo'lsa bu ayblashlarga o'xshashlar buni siyosiylashtirdi bu bir kasallik masalasi deb hozirgacha Xo'sh, mush xabarning mushxabarni a yana shu istixbarot xabari chiqqanda ekin buni xitoy bostirishga inkor qilishga tirishayotgan bir mazgilda amirika kengash palatasi xitoy virusiga fikrlarini ilan kılış lahisini tasdikledi. Bunu ilan kılış gerek <laughs> Ve Amerika parlamentoda Xitay virusunun mənbəsigi münasibetlik istihbarat məlumatlarını cemiyetki ilan kılışını şart kılan kanun lahisi kubul kılındı. Yukarıda depirttik, istihbarat emeldarı tek şürüp e, ne bir e, dökülətən. Bu dokulat ne? Cemiyetki ilan kılıp, halıqı bildirilişi gerektik ovoz birligi bilan qubul qilingan yani, bu qonun e, loyihasini kengash palatasinin jumuriyachi a'zolardin jojh hovli e, va mayk brown tarafidan usunilgan qonun taktib loyisi ko'p sonliq ovoz bilan qubul e, qilingan loyiyada xitoy virusinin vuxan virus institutidan paydo bo'lganligi mumkinligiga ishinishga bo'lgan sabablarnin tepilganligi askartilgan bo'lib xitoy virusining yil chizig'i munosibatli ma'lumotlarini jamiyatga oshkoralash chaqiriq qilindi va bu lahyat yana shu Wuhan virus in institutidagi tadqiqotchilar haqidagi ma'lumotlarni e'lon qilish kerak kimlar ishlagan u yorda shu mazkinlarda bu tadqiqotchilarnin kimlar eshganligini e'lon qilishi talab qilindi amerika federat tekshirish idorasi fpa amaldori kristofer e, ray bo'lsa xitoy virusini xitoydaki tajribaxandin ehtiyotsizliqdan tarqalgan bo'lish ehtimoli cho'ng deb qarayotqanliini o'ttirg'a qo'ygan qo'yib kelyotgan edi demak us shaklda oldimizdagi kunlarda albatta buninadil nako'rimiz jak Sullivan bo'lsa o'tgan bu bayonot e'lon qilib shu virusa hukumatni bayonotchisi bu, bu istigbora malumot qo'limizda yetarli nim yo'q biz takshiryapmiz bu degandek so'zlarni qilib tn ko'ramiz oldimizdagi kunlarda albatta sharq turkistondagi majburiy amgak davomlashmoqda mavzuli xabrimiz hamda bu majburiy amgak masalasi yillardan buyon xitoy inkor qilib kelyotgan bo'lsa vatanimizda davom qilayotganligi to biz kichiki vaqtimizda manashu ashar deshundaq xitoyni jinoyatlar davom qilayotgan mazgilda yani xitoy inkor qilib turgan bo'ls ba'zi ko'rinishlar ijtimoiy fir vositalardagi yana xitoyning bu yo'lsizligini oshkorlab e, turyottidi yigirma sakkizinchi fevral facebook tarqalgan bu sinda xitoy sharq e, turkiston xalqini majburiy emgakyani hashor nomida bun seyotganligini izjil davomlashtiryotganligini oshkorlab d bo'lan idiki hammamizga ma'lum ala tutib ketilgan bir vaziyatda bilmiz de. lager turmalar soliqli hammasi qiz ayollar asharga selinayotanla hamda biz e, ma'lumki xitoy burin masalan bu ashar bir oyildan bir kishini chiqarib o'sha o'g'li yoki oylni bir o'g'li yoki shu oyilnikidoda chiqa majbur qayer bo'lsi yoshu bo'lsin hamda hozir ular turmada bo'lganligi uchun s qiz ayollar ko'p salliqni egallab bularniki ko'rinishi haqiqatan yechintiradigan bir ish asharga slinotanli bu aşkarlanan gibi bu köylü işlerde karanlar Hem de ya ki şu az kalan erler var köylü işlerin köpünce hem köp. Hem de Hıhtay Müşündak e, her cihetten erlerini bu aildeki e, oğullarını, yaşlarını ve mecbur emgek, mecburi emgek kesilişi için nurgullarını xəttən ölkələrə aparıb məcburiyyə işlətdiyətən vətənnin içindəki hər qaysı şəhər, nahiyələri də yazıda bu turdiki əxlaqsızlıqlar ilə bu turdiki qıynaş, xorlaş heç kimə çıxmayım deyə hərəkətim yoq armız bilimiz bu cinayətlər davam qılıyırdı. Allah subhanə və təala xalqımıza bu günni xalqımızın beşirdən ən tez sürətlə kötürüb keçişini ümid edirik və şununqa kirishimiz albatta yana bir xabarimizga kelsak yaponiya bilan yangi zelandiya xitoyga qarshi hamkorlikni kuchayti mavzudi xabarimiz bu xabar yaponiya bilan yangi zelandiya xitoyga bo'lgan andisi sababli ikki davlatning istixbarot istigborat tan bahriman bo'lish kelishimini tezlatdi amerika xabarda berildi bu yaponiya va yangi zelandiya tashqi ishlar ministrlari yigirma yettinchi fevral istiqboratdan o'rtoq bahrlanish kelishimi toğrusdaki sökbetini tizledik iki kuşluğun. İki Aral devleti kıtayla künsür küçüğü vatkan tecavüzcülük hareketinin endişeli vatkalık sebeplik Hint'i Tinik Okyan rayonundan bir hatalık münasebeti ve hemkarlıkını e, iki devlet otoritesi hemkarlıkını küçüğe yetişke verdi bergen. Haberde Yeni Zirlandiya Taşkışları Menesleri Nana'ya, e, Mahut'a ve Yapınya Taşkışları Vaziri Yoshimasa Hayashi Tokyo'daki sökbette Tinik Okyan aralının kelimat özgürlüğü ve başka bütün nurgun sahalede hemkarlık o'rnatishga kelishgan yaponiya tashqi ishlar vazirligi e'lon qilgan bayonotda ikki davlat xitoyni ta'siri tez sur'atda kengayibyotgan bir paytda tinch okean orli rayonni muqimligi va gullanishiga xalqaro tartibni qoasni kengaytir bu maqsadda ikki davlat birlikda bu hamkorlik o'rnatganligini bildirgan xo'sh yana bir xabarimiz kelaylik arfiya ali yaponiya liberal demokratlar partiyasidan qayta nomzodlikka ko'risdildi mazuliami albatta qadrli ko'rirmanlarimiz o'tgan yilmi yaponiyada uh, tug'ilib cho'noygan arfiya ali xonimniki uh, bu saylam maslisiga kirganda hammamizga ki ma'lum hozirgi uh, shu ma hokimiyat ustidagi partiya uh, Liberal uh, partiyasi Bunun da namzatlık görüşlüğü öz vaxtım ne Bütün şu yerdeki, ki, e, yapın ya adı ki, kollaşka, ilişkən, şu vaxtı tepsili halet bir biz sökbet mi Ama ne Az bir pərq olan ilgirgi sayılamda sayılamağa bozum bu qetim yana. Yapınya vaziri, şu liberal partisinin e, baş vazir e, Fumi o kişide. Hem partiyanın reisi, hem baş vazir Fumi o kişide. Hem partiyanın reisi, keçir

om shu yerda ilgari yaponiyada nurg'un misalan vashingtonniki jortoun universitetida xalqaro munosabat va xalqaro siyosat kasbida o'qiganligi vashingtondagi xalqaro siyosat instituti dunyo bankisi yaponiyaning birlashgan davlatlar tashkilotidaki doimiy turish ish bijirish qatorli o'rinlarda ishlaganan ekin yaponiyaga qaytib kelib siyosat sahnasiga qadam qo'yganligini ilgari va muxbirlarning savollariga javob bergandi o'zini uyg'ur bo'lganligi uchun

bilik natijalar bilan e, natijalarga erishihni erishishini orzu qilamiz albatta yaponiyadaki sharq turkiston maslisi uyg'ur xalqinig maslisn kun tartibga kelishi bu turdiki mayli dunyoni narida bunday qishloq yuzbasa e, kelishi uchun zo'r poydisvo birmasla xo'sh yana bir xabarimizga kelsak amerika o'zbek shirkatlarni xitoydaki tijoratni kengaytirishiga cheklama qo'ydi amerika Özək məsələsinə mə davam nöqtələrində atğan məsələ. Hamımız kimi məlum, Amerika avazının xəbərdə bildirdiyi bu xəbər Amerika Səud ministrliyin 28 fevral qərarı çıxarıb, yerim ötküzgüç kəsbini təraqqi qulduruluş dairəsində Amerika Federasiya məbləğinə elışgan özək şirkətləri Xitay qatarlıq dövlətlərində işləb çıxılış küləmini 10 ilgəçə kengaytikdən çəkləngən. Amerika Federasiya məbləğinə elışgan Amerika şirkətləri bu qaror o'tgan yili imzolangan o'zak va ilm fan qonuniga asosan chiqarilgan bo'lib 39 to'qqiz milliard dollarlik fedrasiya mablag'ga bu pul arkadagis o'zak sohasidagi shirkatlarga berilgan mablag'lar bu mablag'ni olgan har qandaq shirkat xitoy qatorli bu davlatlarda o'n yilgacha bu sohada ish qilib o'ziniki nemisni xitoy taraflarda kengaytar mayd ey cheklaydigan bir masala amerika savdo Ministeri gina raymondu Amerika bir qator bexatarlik tadbirlarni yo'lga qo'yib mazkur mablag'ni topshiribouchi shirkatlarnin amerikanin davlat bexatarlik nishonni ishqa oshirishiga kafolatli qilishi kerak dedi u so'z yana mablag'ga erishgushilar mablag'ni topshirib olgandan keyin ularni chet eldigi yerim o'tkazgich ishlab chiqarish doirasini o'n yilgacha kengaytishini cheklaydigan kelishim tuzishi kerak dedi demak bumi xitoyga berilgan yaxshi бір javob xitoyga urilgan bir kachat Хош, bolan бір xo'sh yani bir xabarimizga kelsak yaponiya xitoyni hinditinchi okeandagina qarshi mudofaya kelishimini маузулы mavzuli xabarimiz бұл bu haftada mana shundaq xitoyga taraf tarafdan kelgan jazolar Қытайға Бұл yakışı bir terakiyat. Yapın ya, Hindi Tiniç Okyan'daki nüpozunu aşırışı karşı Angeliya ve Avustralya bilen imzalaşkan bir hatarlık hemkarlıkı, müdafiye kilişimini tersiqledi. Yapın ya, hükümeti Hindi Tiniç Okyan'daki təsirini tənponlaştırış izdinişi dairesi de Amerika'dan başka yana Avrupa ve Tiniç Okyan devletleri bilen bu hemkarlıqını küçüğe için nişan e, Neki Asya taraf haberde Tokyo hükümeti Japonya'nın Şikiman Jigirma Şikincili Avustralya bilen ve bu yıl 2023. Jigirma Şikincili Angeliya bilen imzalıgan Mudapya Hemkarlıq Kilişimini resmi təsdiqli qallıqını hani, e, bildirgen. Japonya Devlet Mudapya Ministeri Hamada Yasukazu bu kilişimlerinin e, Japonya'nın özünü qoğudaş kısımları STF bilen Mezkur devletler armiyeleri oturusundaki birleşme manevirlerine mi osonlashtiro demak bu shaklda nurg'un taraqqiyotlar xitoyga qarshi bo'lyottidi albatta bu turdagi kelishimlarninki hamkorliklarniki xitoyning jinoyatini xitoyning asli mahstini atrofdagi davlatlarga bo'lsin butun dunyoga qartiyotgan bo'lsin xitoyning vahimasi xitoyning xatiri buni tunib yetgan davlatlar albatta xilma xil, -xil turli shakldagi ittifoqlar quryotidi xitoyni muhasirga elanyotdi degandek nurg'un e, yaxshi taraqqiyotlar bo'lvoti deb qaraymiz albatta bunikin e, bunini siyosatlardii ko'pincha e, dunyo chunki tunib yetdi xitoyni faqata o'zini e, bilib o'zila yashamaydian Xitoyning butun dunyoga bir tahdid ekanligi e, va nurg'un jinoyatlarni Üçüncü vəla insan çəçügüdək cinayətlərini qıb turubmu? Tənibalıdığığın şəkildə. Məsəl nurgon dövlətlər tarixində özüninki ötmişdə cinayətlər, xatalıqlar ötküzülən bolsunmu? O dövlətlər digan qopub özünün xalıqından keçrəm soruya alırdı. Özünün cinayətini etiraf qıla alırdı digan. Dünyaya özünü kövsitib turub, özünün xata qığanlığın deyə deyirdi. Amma Xitaydak bir mədəniyyətsiz məxluqlar bolsa butun jinoyatlar shunchalik e, turg'an bo'lsimi millatni butun dunyoni ko'zini ichiga qarab turib hech nima qilmadim man yaxshi ish qilyapman deganni bir jinoyat gurohidan so'z qilyotimiz shuning uchun buni cheklash buni kuchayishini cheklash uchun nurg'un qadamlar elanobuni kun sari kuch va sharq turkiston davosini buni bilan birga bu xalqarodaki vaziyat bu taraqqiyotlar bilan birga tan kuchiyib ayotganligini bilib turyapmiz alloh subhanahu va taolo umr basi atiki kunilik xabrimizda hafta oxirida qabrimizda ko'rishgacha aman bo'lg'aysizlar assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakotuh.